Xazoinul Maoni majmuasi adabiyotimiz tarixining muhtasham obidalaridan sanaladi. Unga 4 devon kiritilgan. Bular G'aroyibu Sig'ar, bolalikning g'aroyibotlari, Navodir ush Shabob, yigitlikning nodirliklari, Badoyi ul Vasat, o'rta yoshlik badiyalari, Favoyidul Kibar, keksalik foydalari deb nomlangan devonlaridir. Bu ulug' majmuada Hazrat Navoiyning lirik merosi to'liq jamlangan. Undagi 16 ta adabiy janrda ijod qilingan she'rlar mumtoz she'riyatimizning mukammal namunalari sifatida yuksak o'ringa ega. Taniqli olim Hamid Sulaymon Xazoinul Maoniyning ilmiy tanqidiy matnini Peterburg, Dushanbe, Istanbul, Parij qo'lyozma nusxalari asosida qayta tuzib chiqqan. Kulliyotning Istanbuldagi To'pqopi saroyida saqlanadigan nusxasi 1495-1497 yillari Xattot Darvish Muhammad Toqiy tomonidan Hirotga ko'chirilgan. Parij milliy kutubxonasida saqlangan nusxasi esa 1525-1527 yillarda Hirotda Xattot Ali Hijroniy tomonidan ko'chirilgan. Ushbu har ikkala kulliyot ham kompozitsiya va mazmun jihatidan bir-biriga yaqin va u juda nodir xazina sifatida tarixiy ahamiyatga ega. Hazrat Navoiy Xazoinul Maoniyning yaratilishi davri haqida shunday yozgan. 50 bila 60ga 7 qadamim. Ne ma'no kim bo'lmadi erkin raqamim. Ne turfaki sabt etmadi erkin qalamim. Kimi yo'q biridim xotir aro juz alamim. Shoir bu paytlarda vaqti nihoyatda tig'iz bo'lganidan bu hol katta ijodiy ishlarga xalal berganidan qiynaladi. Ayniqsa dastlabki ikki devonga tartib berish jarayonida boshqa ishlar unga ancha mushkulotlarni keltirib chiqaradi. Agarchi bu nigorish topgan ikki devon tartibida va guzorishga kirgan ikki daftar tadvinida ham bu faqiru nomurodu haqiru noshodga hech ixtiyor yo'q erdi. Nefchunki barchasi sultoniy hukmlaru ihsonu tahsillar va haqoniy amrlaru ta'limu talqinlar bila erdi. Chunkim qaridim umrni barbod etmay, ko'nglimni yigitlar g'amidin shod etmay, har lahza birov ishqida faryod etmay, holim sharxin nazm ila bunyod etmay. Alisher Navoiy Xazoinul Maoniyni yaratish uchun butun umrini sarf etgan desak mubolag'a bo'lmaydi. Chunki bu majmuaga shoirning 7-8 yoshidan boshlab umrining oxiriga qadar yozgan she'rlarining eng saralari kiritilgan. Shoir bu kulliyotning yaratilishi haqida shunday yozgan. Sarf etdim anga umr bahorin dag'i, bo'stonu hayotu lolazarin dag'i, oldida xazoni zarni sorin dag'i, kofir pishon qish birla qorin dag'i. Thank you.
Ah kim g'am tig'idin ko'ksimni qildi chok ishq. Dudu ahımdın kuzumni ayladı gamnak iş. Dert kirmek birle can çıkmak kagar yol kılmadı. Ne uçun gam tiğdin kuksumni kıldı çak iş. Ul pari koyide kim har lahza yüz min baş baruk sudraban il turmeni devanani bebak iş. Kozma xardam yorug'roqdir yüzünün kuzgusu. Hasiyat mundoq emuş har kimde bo'lsa pok iş. Aşık oldu hasta can kurgeçül ateş parani. Allah Allah barq ile oynay durur haşak işk. İşk vadisiğe kirgen yan kendin har kuyun. Kim çıkar sergeçteyi dur kim kılıp dur hak işk. Ey Navoiy, aşkı kim sen ki bi ister farag, ger irur majnun ki ul, kılmay durur idrak işk.